Salom do'stlar, bugun sizlar bilan Ramsensi bugungi videomizda biz Seyna bilan ana salomlar sizlar bilan Seyna aytyapti. Hammaga salom do'stlar deb aytyapti. Xullas do'stlar, videomizni boshlashimizdan oldin like, подписка va kommentariy yozib qolishni unutmanglar. Let's go bo'lmasam Urib tashlashdi. Bizning maqsadimiz bir kabi Obunachilar. 300 ta bo'lish. Gapirmasang. 300 ta bo'lishimiz kerak. Menga men deb bosinglar. Mana Seni opa bilan videolarimiz endi. Qoch yo'qol. Bo'pti, ketdik. Boshlaylik. Ketdik, yuring. Ketdi. Let's go. What the fuck? Kim gapirma dedim men senga. Yana bir marta gapirsin. Og'ziga qo'lim qo'lim. Kimlar o'tyapti, kimlar ketyapti? Menlar o'tyapman, ketdik. Oh, let's go, meni kutib turibdi seni. Qarab turinglar. What the fuck? Devordan o'tyapti do'stlar. Cheat bilan o'ynayaptimi? Kim? Senami? Ha? Oho. What the? Devordan o'tib ketyapti. What the Fuck? Men ham hozir devordan o'taman. Qarab tur. Chutki o'taman. Not roller. Let's go. Devordan o'tyapti. Молодец. Men sizlarni qutqaraman. Rahmat. Ana yashil qayerda olyapsizlar? Ana nima o'zimizda paydo bo'lgan. Yashilmi? Seni qani? Da sizda ham cheat bormi deyapti. Yo'q. Kelaveringlar, qayerdasizlar? Xo'p, do'stlar. Do'stlar, bemalol devordan ham o'tib ketaveryapti. Tepaga bunday sakrasak, tepaga chiqib ketib Cheat qanday qiladi bu? Bilmadim. Nimada? Ashundan qanday o'tiladi? Biz cheat 100 martalab qilganman. Ashida bizda bo'lmaydi-yu. O'tirib. Nega boshqalarda bo'lurdir? Nega bizda bo'lmasdir? Xudo bilurdir. Ko'rdinglarmi? Alisher Navoiy durdir, mandur, mandur. Ketdi. Ramur, Oh my God. Ramur, Ramur. Meni ko'ryapti. Men seni ko'ryapman, deydi. Do'stlar, albatta like-ni ham, podpiskani ham bosib tashlanglar. Bizning maqsadimiz not throw. Hozir. Ketdi. Devordan bemalol o'tib ketdi. Oh my God. Vaqt Oh my God. Nima bo'ldi? Mana do'stlar, уже biza ham yetib keldi. Tak, endi biza what the jicha qoldi do'stlar, pastga tushib ketishim. Bu tepasiga tezroq o'tishimiz kerak edi. Biza 3 minutda mana shu yoqqa yetib keldik. Oh my God. Cho'tga o'tyapsiz. O'rnatdingiz. Men cheat o'rnatganman. Xo'p do'stlar, bizani videomizda o'z nihoyasiga yetib qolyapti, chunki nima desam bo'ladi? Jicha muammolar paydo bo'lib qoldi-da do'stlar. Ну, endigina 4 minut bo'libdi. Ну, mayli, videoda pauza qilib, o'ynab o'tiraveraman-da. Endi yozyapti bir pasda. Xo'p do'stlar, уже biza o'tib olay dedik. Xo'p, уже biza o'tib ham bo'ldik, jicha qoldi. Уже mana ko'rishlar mumkin. Yana oxirgisi oq. Va shu bilan biza tugatamiz. Shu oqda o'tishimiz kerak edi. Hozir asabim buzilyapti. Bitta gapiribdi bittasi. Birimizni sevarmishmiz. Bitta bola bilan g'iybat qilib, o'zicha meni ikkinoviga solishtirib, Biz bir-birimizni sevamiz debdi. Voy. Va do'stlarimiz zo'rg'a o'tgan edim. Qanday o'taman? What the fuck? Haligi anu real do'stani sen ukasiga o'xsharkanda. Mana qarang, Jamini. Mana. Mana nihoyat do'stlar, videomiz o'z nihoyasiga yetdi. Do'stlar, bugun men o'sha sizlar bilan Sendik va Zeyna bo'ldik. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha sog' bo'lasizlar, omon bo'lasizlar. Hammaga xayr. To'xtab turing. Xayr deb qo'ying Zeyna. Endi nozlanmasdan hazillashib bo'ling. Xayr deb qo'ying. Qochib qo'yinglar. Hech kim ko'rmasin. Xayr deb qo'ying. Men ham chektirma. Men sizga gapiryapman. Seni what the Sen xayr desa, sen ham men xayr demayman. Meni asabimni buzib qattasi. Qani? Qani asabimni buzyapti. Mehr chiqaromi? Sen nimaga kelding? Sen xurromi? Bo'ldi. Please help her. Bor yo'qolga hozir asabim buzilib turibdi. Yo'qol. Xullas, hammaga xayr do'stlar. Bugun sizlar bilan baloni voy. Voy. Plos kazyon. Asabim buzishini qaranglar. Voy iplos parazit. Ma yoqqa kel parazit. Haromi iplos voy mol. Mol parazit. Yozishdimi deyapti. Voy. Uf, бля, bo'pti xayr hammaga do'stlar. Bugun sizlar bilan sensik bo'ldim. Uzr so'kinib yuborganim uchun hammaga xayr.